Hurmatli obunachilarimiz, mana aka, ko'plar "Aka, yengil bosh to'lov mashinalardan bo'lsin" degan edi. Jalil aka, ko'plar yengil mashinalardan bo'lsin degan. Qo'limdan kelgancha mana yengil mashinalar chiqarib beryapman sizlarga обзор larni. Mana 2023 24 Damasimiz, mashinamiz to'rtta мягкий balonlar qo'yilgan. Mashinamizga qilingan narsalar. Mana salon qismlari родной holatda turibdi. Полик rezin, полик tiktirilgan. Yurgan kilometr 35 ming kilometr yurgan. Mana mashinamiz tiniq holatda turibdi. Hech qanday aybi yo'q mashinamizda. Mana orqa tomonlari ham, mana so'raganlarga. Mana metan gazlar qo'yilgan. Balonlar yangi holatda turibdi. Mana yangi metanlar qo'yilgan. Hali yurdirolganimiz ham yo'q mashinamizda. Mashinamizni narxiga kelsak, narxini bo'lish narxi 81 million so'm pul qilib beramiz. 81 million so'm. Kimda kim bosh to'lovi kamlar bo'lsa, bitta nomerga pul olib kelasizlar. 5 million so'm pul olib kelasizlar. Nomer olish uchun 5 million so'm pul olib kelasizlar. Hamma xarajat ichida shu mashinamizni minib ketasizlar. Полный nomingizga o'tkazib, shu 5 million so'm pulga полный chiqarib beramiz. Xohlagan viloyatga qilib beramiz. Hech qayerda bunaqa narxlarda 5 million so'mga Damas ololmaysizlar, chiqarib ololmaysizlar. Mana 5 million so'mga, mana bosh to'lov 5 million so'm, полный nomingizga o'tkazib beramiz. Oylik to'lov chiqadi. 3 million 100 ming so'mdan chiqadi oyiga. Undan ziyod oshmaydi. Bemalol kelingizni, manzil Surxondaryo viloyati, Angor tumani, Jarqirg'on, Perkuska, xohlagan viloyatga chiqarib beramiz. Tezda shoshilinglar, mana aksiya, mana 5 million so'm bosh to'lovi.